Diqqat, tezkor xabar. Nega O'zbekiston bozorlarida un narxi ko'tarilib bormoqda? Bunga izoh berildi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosganlar video oxirida 15 ming so'm egasi bo'lasiz. Diqqat qiling, bozorimizda non narxi ko'tarilib ketmoqda. Bunga sabab un narxi oshgani. Hozirda un narxi kilosiga 1-1.5 ming so'm qo'shilib ketgan. Bunga sabab ko'rsatilgan Qozog'istonda bug'doyning narxi oshgani deya. Qishloq xo'jaligi vazirligining xabariga ko'ra, O'zbekistonda un narxlari yana 20 kunlarda o'z narxiga qaytadi. Xabarga like bosing va videoni barcha tanishlaringizga Telegramdan yuborib qo'yishni unutmang.